Ikkinchi mavzu. Qadimgi Yunonistonda notiqlik san'ati va sharq notiqlik san'ati haqida. Nutq madaniyati haqida ta'limot qadimgi Rim va Afinada shakllangan bo'lsa ham, unga qadar Misrda, Assuriyada, Vavilon va Hindiston kabi mamlakatlarda paydo bo'lganligi ma'lumdir. Ushbu davrlarda jamiyatning rivojlanishi, savdo-sotiqning sud ishlarida nihoyatda taraqqiy etishi mutolaa va notiqlikni san'at darajasiga ko'tardi. Chunki u paytlarda davlat arboblarining obro'-e'tibori va yuqori lavozimlarga ko'tarilishi ularning notiqlik mahoratiga bog'liq bo'lgan. Notiqlik san'ati sarkardalar mahorati bilan barobar darajada ulug'langan. Mashhur notiq Tseron tarixda yo yaxshi harbiy sarkarda yo yaxshi notiq bo'lish kerak degan ekan. Bu gapda katta hikmat bor. Harbiy sarkardaning itoatida ko'p sonli lashkar bo'lishini tasavvur qilsak, bu so'z tasodifiy o'xshatish emasligiga amin bo'lamiz. Grek va Rim notiqlari Aristotel, Demosfen, Tseron, Quintilian kabi nazariyotchilarning hayotiy tajribalari ham bunga misoldir. Ular kishilik jamiyatda retorika va notiq san'atining o'ziga xos maktabini yaratdilar. Tseronning notiqlik haqida notiq Brut kabi asarlari, Mark Fabi Quintilianning notiq bilimi haqida, Aristotelning retorika kabi asarlari ham qadimgi Gretsiya va Rimda ma'naviy nutq, notiqlik nazariyasining ancha rivojlanganligini ko'rsatadi. O'rta Osiyo madaniyati tarixida ham mutola va nutq madaniyati o'ziga xos mavqega ega edi. Sharqda, jumladan Muvaraonnahrda notiqlik va voizlik, vazxonlik Qur'onni targ'ib qilish bilan mushtarak holda so'zning ahamiyati, ma'nosi va undan o'rinli foydalanish borasida ko'p yaxshi fikrlar aytilgan. Ana shu nuqtai nazardan qaralsa, nutq odobi, mutola madaniyati nomlari bilan yuritilib kelgan nutq madaniyati tushunchasi juda qadimdan olimlar, ziyolilarning diqqatini tortgan. Abu Rayhon Beruniy, Abu Nasr Farobi, Ibn Sino, Al-Xorazmiy, Mahmud Qoshg'ari, Mahmud Zamaxshari, Yusuf Xos Hojib, Ahmad Yugnaki, Sufo Alloyor, Abdurahmon Jomi, Alisher Navoiy kabi ulug' siymolar mutola va nutq odobi masalalariga jiddiy e'tibor bilan qarashgan. Va shu bilan birga tilga, lug'atga, grammatika va mantiqshunoslikka oid asarlar yozganlar. Buyuk qomusiy olim Beruniy o'zining geodeziya asarida har bir fanning paydo bo'lishi va taraqqiy etishi inson hayotdagi zaruriy ehtiyojlar talabi bilan yuzaga kelishini aytadi. Uningcha aruz va mantiq fanlari ham ana shu ehtiyojning hosilasidir. Farobiy to'g'ri so'zlash, to'g'ri mantiqiy xulosalar chiqarish, mazmundor va chiroyli nutq tuzishda leksikologiya, grammatika va mantiqning naqadar ahamiyati kattaligi haqida shunday deydi. Qanday qilib ta'lim berish, ta'lim olish, fikrni qanday ifoda etish, bayon etish, qanday so'rash va javob berish masalasi va bu bilimlarning eng birinchisi va hodisalarga ism beruvchisi til haqidagi ilmlar deb tasdiqlayman. Kaykovus tomonidan 1082-1083 yillarda yaratilgan qadimgi sharq pedagogikasining ajoyib asarlaridan biri hisoblangan Qobusnomada ham mutolaa odobi va madaniyati haqida ibratomiz fikrlar aytilgan. Asar 44 bobdan iborat bo'lib, 6-7 boblari so'z odobi haqidadir. Muallif farzandiga qilgan nasihatlari orqali o'quvchini yoqimli, muloyim, o'rinli so'zlashga, behuda gapirmaslikka undaydi. So'ylaganda o'ylab, har bir fikrdan kelib chiqadigan xulosani ko'z oldiga keltirib, gapirish kerakligini, kishi kamtar bo'lishi, o'zini xalq orasida oddiy tutishi lozimligini eslatib, mahmadanolik qilishi, ko'p gapirishi
donolik belgisi emasligini shunday ifodalaydi. Ey farzand, sen har qanday notiq bo'lsang ham, o'zingni bilganlaringni pastroq tut. Toki so'z bilimdonligi vaqtida bekor bo'lib qolmagay. Ko'p bil, ammo oz so'zla. Kam bilsang, ko'p so'zlama, chunki aqlsiz kishi ko'p so'zlaydi. Ko'p so'zlovchi aqlli odam ham ba'zan xalq uni aqlsiz deyishiga sabab bo'ladi degan fikrlarni aytib o'tadi. Ulug' shoir Yusuf Xos Hojib ham, Ahmad Yugnaki ham nutq odobi va mutolaa madaniyati haqida ko'pgina ko'rsatmalarni o'z asarlarida aytib o'tganlar. O'rta Osiyo nutqligining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, eng avvalo o'sha davr tuzumining manfaatlariga xizmat qilar edi. Bu davrda notiqlik san'ati ustalarini nadimlar, qissaguylar, masalguylar, badihaguylar, qiroatxonlar, muammoguylar, voizlar, go'yandalar, maddohlar, qasidaxonlar deb yuritilishi ham ana shundan dalolat bergan. Navoiyning davlat arbobi sifatida xalq oldida chiqishlari, uning til haqida aytgan fikrlari buning dalilidir. Navoiyning Muhokamatul Lug'atayn, Mahbubul Qulub, Nazmul Javohir asarlarida o'zbek tilida nutq tuzilishining go'zal namunalari bo'lishi bilan birga uning mukammallashishiga ham katta hissa qo'shdi. O'zining Mahbubul Qulub asarida shunday deydi: Til muncha sharaf bilan nutqning olatidir va ham nutqdirki, gar nopisan zohir bo'lsa, tilning ofatidir. Shuningdek, Navoiy o'zining Nazmul Javohir asarida: So'zdirki, nishon berur ulikka jondin, so'zdirki, xabar berur jonga jonondin. Insonni so'z ayladi judo hayvondin, bilkim gavhari sharifroq yo'q ondin, deydi.